endilikda respublikamizda sputnik v vaksinasi ishlab chiqarilishi boshlanadi ma'lum qilinishicha ishlab chiqarilgan barcha vaksinalar o'zbekiston aholisini emlash uchun ishlatiladi va azizlar shuni ham aytib o'tish kerakki shu o'rinda savol tug'iladi xo'sh ushbu vaksinalar rossiyada ishlab chiqarilganlari bilan bir xil ta'sir kuchiga egami bundan tashqari sputnik v vaksinasi bilan ikkinchi dozada emlash jarayonining ba'zi hududlarda kechikishi kuzatilmoqda bunday vaziyat nechog'lik to'g'ri mazkur savollarga navbatdagi lavhamizda javob olishingiz mumkin respublikamizda avgust oyining o'rtalaridan boshlab sputnik v vaksinasi ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yiladi eslatib o'tamiz joriy yilning may oyida rossiyaning sputnik v vaksinasini o'zbekistonda ishlab chiqarish bo'yicha kelishuvga erishilgani ma'lum qilingandi yurtimizda mazkur vaksinani ishlab chiqarish rossiyalik mutaxassislar bilan hamkorlikda kechadi va ushbu jarayonda uning ta'sir kuchi yo'qolmasligi qayd etildi ayni paytda sputnik v vaksinasining ikkinchi komponenti respublikamizda qolmagan rasmiylar vaksina yaqin orada olib kelinishini aytishmoqda bu esa uning birinchi komponenti bilan emlanganlarda qator savol va xavotirlarni paydo qilmoqda sputnik vaksinasini ishlab chiqargan mualliflarni fikricha qolaversa jahon sog'liqni saqlash tashkilotini fikricha emlashlar oralig'idagi masofani uzaytirish mumkin agar bu vaksina ikki marotaba emlanishi rejalashtirilgan bo'lsa unda emlashlar oralig'ini ikki oyga uch marotaba emlanishi ko'zda tutilgan vaksinalarni qo'llashda birinchi va ikkinchi emlash oralig'ini ikki oy oraliqda va ikkinchi va uchinchi emlashlar oralig'ini uch oygacha cho'zish mumkinligi haqida gapiryapti hatto ba'zi bir xalqaro ekspertlarni fikricha emlashlar oralig'ini bir yuz sakson kungacha ya'ni olti oygacha cho'zish haqida ham fikrlar olg'a surilyapti bularni barchasi boshqarilib turgan holat o'sha emlash jarayoniga jalb qilingan soha vakillarini barchasi o'zbekistondagi mavjud vaksinalar ularni zaxirasi ularni joylardagi harakati bilan bog'liq holatda vaziyatni boshqarib boryapmiz asosiy maqsadimiz biz aholini emlash orqali jamoaviy immunitetni bir oltmish yetmish foizga yetkazadigan bo'lsak demak biz epidemik vaziyatga ijobiy ta'sir qila olamiz xuddi shunday holat o'zbek xitoy vaksinasida ham kuzatilgandi ya'ni to'qqizinchi avgust sanasidan boshlab bir <laughs> hafta davomida vaksinaning ikkinchi uchinchi dozalari bilan emlash jarayoni ma'lum sabablarga ko'ra to'xtatib turilgandi ushbu kechiktirish ishlarining sababi borasida ham mutaxassis javob berdi o'zbekiston xitoy hamkorligida ishlatilgan vaksinalarga bir e'tibor qaratadigan bo'lsak birinchi doza vaksinani olgan odamlarimizni faqat 50 foizi ikkinchi doza vaksinani olishga keldi ikki doza vaksinani olgan odamlarimizni faqat 30 foizi uchinchi doza vaksinani olishga keldi demak bundan ko'rinib turibdiki agar biz ularni o'sha aholi qatlamini ya'ni birinchi yo ya, ikkinchi doza olgan odamlarni shu yakuniy dozani olishi uchun kelishini kutib turadigan bo'lsak demak biz vaksinani muddatini o'tkazib yuborishimiz mumkin qolaversa xavf osti guruhiga mansub aholi qatlamini qamrab olishda qiyinchiliklarga duchor bo'lishimiz mumkin shu nuqtai nazardan o'zbekistondagi bor vaksinalarni aynan birinchi marotaba emlanadigan aholi qatlamiga ishlatishga qaror qildik va e, bu jarayon uzog'i bilan bir besh kun davom etdi keyin yana qaytadan o'sha ikkinchi va uchinchi doza vaksinalarni olish kerak bo'lgan aholi qatlamini ham emlash tadbirlari boshlab yuborildi hozirgi kunda koronavirusning yangi yota shtami xorijiy mamlakatlarda tarqalganligi yuzasidan ma'lumot berilib respublikamizda hali bu shtam qayd etilmaganligi aytildi amerika qo'shma shtatlarini nyu york shtati hududida yota nomi bilan nomlangan koronavirusni yangi shtami tarqalganligi haqida xabarimiz bor biz shu paytgacha xabar topgan o'sha mutatsiyaga uchragan shtamlarni soni ba'zi bir ilmiy izlanuvchilarni fikriga ko'ra besh mingdan yetti minggacha deb aytilyapti demak aynan mana shu yota shtammi ham shu aytaylik mutatsiyaga uchragan koronavirusni bir turi hozircha o'zbekiston hududida mazkur shtamni aniqlanganligi to'g'risida ma'lumot yo'q aniqlanadigan bo'lsa xabardor qilamiz o'zbekiston hududiga mazkur shtamni kirib kelish ehtimoli yo'q emas yana bir muhim xabar 14 avgust sanasida yurtimizga yana 276480 ta doza AstraZeneca vaksinasi keltirilishi ma'lum qilindi bu esa respublikamiz bo'ylab emlash jarayonlarining jadal suratlar bilan kechishida muhim ahamiyat kasb etadi shahribona xojiyeva temur usmonov yoshlar